Aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatuvchi xususiy klinikalar soni yana bittaga ko'paydi. Poytaxtimizning Yashnobod tumanida joylashgan Medical Center Chinor klinikasi O'zbekiston-Hindiston qo'shma korxonasi sifatida o'z faoliyatini boshladi. 12 turdagi tibbiy xizmat ko'rsatishga mo'ljallangan klinikaning ochilish marosimi Hindiston va Koreyalik hamkorlar ishtirokida bo'lib o'tdi. Mehmonlar o'zbek milliy musiqa sadolari ostida kutib olindi. Shundan so'ng marosimga taklif etilgan mehmonlar va hamkorlar so'zga chiqib, klinikaning faoliyatiga muvaffaqiyatlar tiladi. Tadbir davomida klinika haqida ma'lumot taqdim etildi. Shuningdek, hindistonlik shifokorlar ham onlayn bog'lanib, hamkorlikda ochilgan klinika va ikki davlat o'rtasida sog'liqni saqlash yo'nalishida amalga oshirilayotgan ishlarga to'xtalib o'tishdi. Ramziy Tasma klinika rahbariyati hamda Hindistonning O'zbekistondagi elchixonasi vakili tomonidan kesildi. Shundan so'ng barcha ishtirokchilar klinikadagi sharoitlar bilan yaqindan tanishtirildi. Bu yerdagi o'rnatilgan jihozlar zamonaviy yetarli darajada mana 3 ta jarrohlik bloki bor. Jarrohlik amaliyotidan chiqqandan so'ng bemorlarga ko'rsatiladigan reabilitatsiya yoki reanimatsiya xizmatlari hammasi zamonaviy asbob-uskunalar bilan ta'minlangan. O'ylaymanki, bu xususiy shifoxona kelajakda nafaqat Toshkent shahrining aholisiga, balki qo'shni respublikalarda ham o'z o'rniga ega bo'lgan xususiy tibbiyot tashkiloti bo'ladi. O'zbekiston tibbiyot va sog'liqni saqlash tizimida xususiy sektorning rolini oshishi hamda investorlarning jalb qilinganligini ko'rish juda yaxshi. Chinor xususiy klinikasi tibbiyotning turli yo'nalishlarida xizmat ko'rsatadigan zamonaviy texnologiyalarga ega bo'lgan maskandir. Biz hozir O'zbekistonda nafaqat tibbiy xizmatning yaxshilanishini, balki bemorlar uchun zarur bo'lgan vaqt va mablag' tejalishidan umid qilyapmiz. Bu yerda bemorlarni ko'rikdan o'tkazish, davolash, hattoki jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish uchun ham barcha imkoniyatlar yaratilgan. Tibbiy jihoz va uskunalar esa Germaniya, Italiya, Janubiy Koreya, Rossiya va Xitoydan keltirilgan. Ko'rib turganingiz, mana bu yotoqlar to'liq koreys texnologiyasi asosida yasalgan. Xomashyo va stili ham to'liq koreyscha. Yotoq pult bilan boshqariladi. Bemor uzoq vaqt yotganda terlab ketmaydi, yuvilish ham oson. Bu yotoqlar 4 xil funksiyali. Biz bu yotoqlarni ancha yildan buyon yuqori texnologiya asosida ishlab chiqaramiz. Narxi biroz qimmat bo'lishi mumkin, ammo hozir biz bu yotoq uchun kerakli qismlarni O'zbekistonga olib kelib, shu yerda yig'ishni yo'lga qo'ymoqchimiz. As I am the consultant of a cardiologist. Men bu yerda pediatr kardiolog sifatida ishlayman. Kichik yoshdagi yurak yetishmovchiligi bilan qiynalgan bolajonlarni qabul qilib, ularga tibbiy maslahatlar beraman. Agar bolajonlarda jarrohlik amaliyoti kerak bo'lsa, bizda shifokorimiz bor. Ular Hindistonda ishlaydi va har oyda bir marta kelib, jarrohlik amaliyotini o'tkazadi. Shu tarzda biz bolajonlarni davolaymiz. Bundan tashqari endokrinologiya, ginekologiya singari 8 yo'nalishda Hindistondan shifokorlar bor. Chinor klinikasida biz yonimizga kelgan har bir insonni bemor sifatda emas, balki uyimizga kelgan mehmon sifatida qabul qilamiz. Ular shifo topsa, bizdan baxtli inson yo'q. Odam uchun eng muhimi shu. Klinikada ko'p qirrali amaliyotlarni o'tkazish uchun 3 ta jarrohlik bloklari, jarrohlik amaliyotidan so'ng davolanish uchun 6 o'rinli jonlantirish palatalari bor. Shu bilan birga 30 o'rinli statsionar bo'lim ham mavjud. Chinor xususiy klinikasining boshqa klinikalardan qanday afzallik jihatlari haqida esa aynan mana shu klinikaning bosh shifokori Murod Jafarovdan bilib olamiz. Murod aka, sizlarning klinikangizni boshqa klinikalardan nima farqi bor? Birinchidan, biz hindistonlar bilan hamkorlikda bu klinikani yaratganmiz. Bu katta investitsion loyiha bo'lgan. Inson loyiha 2 million dollarga rejalashtirilgan va bugun mana amalga oshib nihoyasiga yetdik. Biz Hindistonning yetakchi 4 ta shifoxonasi bilan shartnoma tuzdik. Buni Artemis, Max, Fortis va Nova shifoxonalari bilan. Har oyda ulardan mutaxassislar keladi, bizlarni bemorlarimizdan ko'radi va hamkorlikda operatsiyalarni amalga oshiramiz. Shuningdek, ushbu klinikada telemeditsina usuli orqali operativ muolajalarni o'tkazish ham yo'lga qo'yilgan. Ya'ni malakali shifokor Hindistonda turib ham bemorga bevosita onlayn tarzda maslahat berishi mumkin. Bundan tashqari, mazkur klinika koyka hamda Mehnat vazirligi bilan hamkorlikda respublikamizning 10 ta viloyatida bolalar plastik xirurgiyasi bo'yicha kam ta'minlangan oilalar va muruvvat uylardagi bolalar uchun bepul operatsiyalarni ham o'tkazishni rejalashtirmoqda. Biz shuningdek, klinika nima uchun Chinor deb nomlangani bilan ham qiziqdik. Tibbiyot markazimizni Chinor deb nomlanishi, bu chinor daraxti uzoq umr ko'radigan daraxt bo'lganligi va ikkinchi sabab, bizning klinikamiz ro'paramizda ham shu chinor guruhiga mansub bo'lgan daraxt bor, 250 yildan oshuv va bu yashil rang bo'lgani uchun biz timsol sifatida chinor daraxti va uni barglari yashil bo'lgani uchun ham klinikamiz ko'proq yashil rangiga e'tibor berganmiz. O'z navbatida narxlar masalasida ham bosh shifokorga yuzlandik.
Bizning tibbiyot markazimiz Chinordagi narx-navolar O'zbekiston narx-navolariga taqqoslaganda bu o'rtacha narxlar hisoblanadi, juda yuqori emas. Biz baland narxlarni qo'yishmaslikka harakat qildik va shu bilan qo'shimcha aytishim kerakki, bizning bemorlar Hindistonga borganda juda katta mablag' sarf qilishadi. Operatsiya qilgandan keyin uni yana qayta ko'rsatishga ham yana qo'shimcha mablag', u yerda turishga qo'shimcha mablag'. Bu narsalar hammasi bizda agar bo'lganda, ular hech qayerga bormaydi va doimiy bizdan tuzalib chiqquncha bizdan nazoratda bo'lishadi. Aynan siz ko'rib turgan daraxt 250 yillik daraxtga ega. Shifoxona bosh shifokori aytgan daraxt ham aynan mana shu. O'ylaymizki, Chinor xususiy klinikasiga tashrif buyurgan har bir bemor albatta shifo topadi va uzoq umr, sog'lom hayot kechiradi. Aziza Ro'zmuratova, Aziz Turdiyev, UzReport News dasturi uchun maxsus.